Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalining aziz muxlislari. Efirda TV Taxi loyihasining navbatdagi soni. Ko'rsatuvimizni boshlashdan oldin sizlarga donolar bisotidan ajoyib bir kichikkina jumlalarni e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Ya'ni donolar aytadiki, hayot yo'lingni nurafshon qilmoqchi bo'lsang, insonlar qalbiga ziyo ulashishga harakat qil. Biz ham azizlar sizlarga ilm yo'lida O'zbekiston va jahon tarixiga oid kichik-kichik ma'lumotlar bilan ziyo ulashishga harakat qilamiz va mana shu asnoda yo'lga tushamiz. Qani ketdik. Toshkentda bugun yomg'ir yog'ar. Havo bulut. Yomg'ir hidi kelib turibdi. Baribir yomg'ir boshqachadek. Lekin biz yomg'irni sevamiz va qanday ob-havo bo'lishidan qat'iy nazar biz har doim yo'lga tushamiz, yo'lovchilarni o'z manzillari tomon yetib qo'yishda davom etamiz va assalomu alaykum. Qayergacha? Oybek metrogacha qancha berasiz? 15 ming. 15 ming. Orqaga o'tirib oling. Va biz hozir Oybek metro bekati tomon otlanamiz. Bitta eshikni yaxshilab yopib olasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasi ishtirokchisiga aylanib qoldingiz. Kutganmidingiz, yo'qmi? Yo'q. Xo'p, bu juda ham qiziqarli va ajoyib loyiha. Ya'ni men go'zal sizni o'z manzilingiz tomon eltib qo'ygunga qadar sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman, variantlar beraman, yordam beraman. Agar g'olib bo'lsangiz, sovg'alar ham beraman. Agar g'olib bo'lmasangiz, shunchaki men sizdan yo'l kira haqi olmayman. Ishtirok etasizmi? Ishtirok etaman. Xo'p, tanishib olamiz. Ismim Sharifiz. Latipova Surayyo. Surayyo, qayerda o'qiysiz? Botir Zokirov institutida o'qiyman. Oh, qaysi yo'nalish bo'yicha? Estrada xonanda yo'nalishi bo'yicha. Estrada xonandalik yo'nalishi bo'yicha nechinchi kursda? Birinchi kurs. Birinchi kursda. Oh, siz bu yerga o'qishga kirishdan oldin shu yo'nalish bo'yicha o'qiganmisiz? Hozir qaysi mana qo'shiqlarni maromiga yetkazib ijro etyapsiz? Ruscha, o'zbekcha. Keling, bitta o'zingiz yaxshi ko'rgan qo'shiqni aytib bering. Bir yaxshi kayfiyatda boshlaylik bugun. Хорошо. Dilorom Aminovani aytaman. Sahar qo'shig'i. Aha. Sahar sendan umidlarim ko'p. Sahar mensiz o'tib ketmagin. Sening oppoq yorqin beg'ubor ko'zlaringga hali to'ymadim. Anduhlardan qarodir tunlar, oqibatsiz o'tadi kunlar. Faqat seni eslamoq yaxshi, sen taskinsan umrimning naqshi. Voy! Qarsaklar, qarsaklar! Judayam haliki nima deydi mehr bilan aytdingiz, bar jonli ijro boshqada. O'zi TV Taxi loyihasi yo'l-yo'lakay mana turli soha vakillari chiqadi Surayyo. Biz har xil soha vakillari bilan gaplashamiz, ularni ishlari, yo'nalishlari bo'yicha va bitta savolni ham berib o'tamiz. O'zbekiston tarix faniga yoki jahon tarix faniga qiziqishlari qanday degan savolimiz albatta bo'ladi. Tarix faniga qiziqishingiz qanday? Qiziqishim yaxshi. Yaxshi. 5 bo'lmasa ham to'g'ri. Xo'p. Hozir mana beradigan savollarim tarix faniga oid. O'zbekiston va jahon tarixiga ko'proq endi biz yurtimiz tarixiga urg'u beramiz. Savollarimizning aksariyati ham aynan O'zbekiston tarixi bilan bog'liq. Xo'p desangiz, ilk savolni beraman. Zahiriddin Muhammad Boburni bilasiz? Bilaman. Zahiriddin Muhammad Boburning opasining ismi. A variantimiz Xonzoda begim. B variantimiz Mohlaroyim. C variantimiz Saroy Mulk xonim. B. B Mohlaroyim. Tanla. Mohlar oyim Zahiriddin Muhammad Boburdan ancha davr keyin yashagan. Ana sizga yordam berdim. İlk iştirakçımız ve ilk savolimiz bo'lgani uchun. Bo'lmasa, bo'lmasa C. C variantimiz Saroy Mulk xonim.
Bu endi taxmin. Taxmin. Tarixga o'sha yaxshi bilaman, qiziqaman dedingiz. Qaysi davr sizni ko'proq qiziqtiradi? Tarixda. Shu Amir Temur. Temuriylar davri. Temuriylar davri. Baribir eng chiroyli dunyo tarixida ham chiroyli iz qoldirgan davrlardan biri Temuriylar davri. Va aynan Saroy Mulk xonim bu Zahiriddin Muhammad Boburning opasi emas, balki aksincha Amir Temurning sevimli rafiqasi edi. Ya'ni ikkinchi nomlari Bibi xonim. Hozir mana ularga atab qurdirilgan o'sha madrasa bor. Hech qisi yo'q hali oldinda. İkkita savolimiz bor. Endi estrada yo'nalishida o'qiyapman dedingiz. Ustozingiz kim? Qiziqish qachon boshlangan san'atga? Qiziqish shu yoshlikdan boshlangan. Oilangizda san'atkorlar bor? Yo'q, oilamizda umuman san'atkor yo'q, bo'lmagan ham. Qanday qarashdi aynan san'at sohasini tanlaganingizga? В основном onam quvvatlaydi, poddershka qiladi. Qo'llab-quvvatladi. Yaxshi qaraydi. Shu yetarli mana. Endi nima qilmoqchisiz? Mana o'qishni bitirdingiz, keyin nima qilasiz? Yakkaxon xonanda sifatidami? Yo'q, professionalni o'qituvchi bo'lmoqchiman. Vokal darsidan dars bermoqchiman. Vokalni dars bermoqchiman. Oh, o'qituvchi bo'lmoqchisiz. Vau, mana bir necha kun oldin 1-oktyabr o'qituvchi, ustoz va murabbiylar kuni o'tib ketdi. Bir necha yildan so'ng sizni ham o'quvchilaringiz tabriklaydi, xudo xohlasa. Albatta orzularingizga yetib yuring, lekin ovozingiz ham ancha shirali ekan. Rahmat. O'z orzu qilgan kasbingizni o'sha yetuk mutaxassisi bo'lishingiz tilakdoshim. Ikkinchi savol. Muzeylarga qiziqasizmi? Да, наверное, не знаю. Qiziqmaysiz? Bormagansiz? Yo'q, muzeylar. Yo'q. Mana dunyoda Luvr muzeyi bor. O'sha ko'plab muzeylar bor. Madam Tussauds muzeylari bor. Ular haqida masalan internetdan, ijtimoiy saytlardan qiziqmaganmisiz? Eshitganman, lekin uncha qiziqib qilmaganman. Masalan, eng katta muzey Luvr muzeyi va dunyodagi eng noyob eksponatlar ham aynan o'sha Luvr muzeyida bor. Masalan, Leonardo da Vinci'ning Mona Lizasi, original nusxasi. Yoki Michelangelo, Picasso'larning o'sha original, ya'ni nima deydi? Asl nusxasi ham aynan shu muzeylarda saqlanadi. Bejiz bu savolni bermadim, so'ray yo'q. Ikkinchi savolim muzeylar bilan bog'liq. Dunyoda ajoyib bir muzey bor ekan. Nomi Tate. Ushbu muzey qayerda joylashgan? A variantimiz Parijda, B variantimiz Nyu-Yorkda, C variantimiz Londonda. Parij, Nyu-York, London. Tate. Londonda. To'g'ri. Parij demadingiz, chunki Louvre aynan Parijda va yana bir nechta muzeylar, lekin Tate ham o'ziga xos bir katta muzey hisoblanadi va bu Parijda bo'lish mumkin emas edi. Nyu-Yorkda nima deydi? Bo'lish ham mumkin emas edi. Tate aynan Londonda joylashgan, Londonning mashhur muzeylaridan biri sifatida e'tirof etiladi. Endi o'qituvchi bo'lmoqchiman. Aynan o'quvchilarga o'sha xonandalikdan, vokaldan dars bermoqchiman dedingiz. Ushbu sohaning mashaqqati katta baribir. O'qituvchi juda ham mashaqqatli soha. Yoshlarni tilini topib, ularga shu sohani sir-asrorini o'rgatishni o'zi juda ham bir katta. Siz o'zingizni kelajakda o'qituvchi sifatida ruhan tayyorgarlik ko'rasizmi yoki xonanda sifatidami? Qanday? Mana shu savol menga doim qiziq bo'lganda. O'qituvchi sifatida o'zimni har doim tayyorlab kelganman yoshligimda. Xonandachilik ham bo'ladi, bu ham bir hobi. Lekin o'qituvchilik bu kasb deb o'ylayman. Demak, shu kasb o'sha meni kasbim deb kasbni olmoqchisiz. Juda ham chiroyli javob bo'ldi, chunki maktabda o'qib yurgan paytimizda musiqa ustozimiz bo'lardilar-da. Shunaqa chiroyli ovozlari bor edi, xonishni juda ham chiroyli qilardilar-da. Men har doim ularga bitta savol berardim. Ustoz, nega xonanda bo'lmagansiz? Sizda chiroyli ovoz bor. Sizda chiroyli tashqi ko'rinish bor deganimda ular aytardilarki, men ko'proq bolalarga shu sohani sir-asrorini o'rgatishni xohlaganman dedilar-da. Lekin men haligacha nimaga shu o'qituvchi xonanda bo'lmagani haqida o'ylayman. Bu endi kimgadir qiziq, lekin kimnidir tanlovi o'zini. Sizga ham shu savolni berdim, lekin xonishingiz menga juda ham yoqdi, babjonlik ijroda. 3-chi savol.
1912 yılda kitobxonlar e'tiboriga havola etilgan sayyohi hindi asari muallifi Abdurauf Fitrat, Cho'lpon, Usmon, Nosir. Bilasiz, 1912 yılda jadidchilarimiz erkinlik yo'lida ko'plab harakatlarni amalga oshirayotgan bir davr bo'lgan va ular turli aynan shu aholini dunyo qarashini, fikrini ularni o'qishga, ilmga jalb qilish uchun juda ko'plab harakatlarni amalga oshirishgandi. Va aynan o'sha yillar orasida aynan sayyohi hindi asari chop etilgan. Ushbu asar muallifi Abdurauf Fitrat, Cho'lpon, Usmon, Nosir. A. Fitrat. Bugun mana bizning ko'rsatuvimizning ilk ishtirokchilari Surayxon. Birinchi bosqichda, birinchi kursda tahsil oladilar va ular ilk ishtirokchimiz bo'ldilar. Kam gap qiz ekansiz? Yoki menimcha hayajonlanyapsiz? Yo'q, o'zi. Kam gapsiz. Kam gap inson ekanlar, ular mana chiqdilar, bizga chiroyli xonish qilib berdilar va biz tomonimizdan berilgan 3 savol, 3 savoldan birinchisiga faqat javob bera olmadilar va qolgan 2-tasiga to'g'ri javob berdilar va 3-chi savolimning javobi haqiqatan ham Fitrat edi. Tabriklayman. Chiroyli suhbat bo'ldi va o'zingiz mana baribir ijodkorsiz, bunda o'ylab qaralganda o'zingiz ham hech biron-bir qo'shiqni bastalashga qiziqib ko'rdingizmi? Qo'shiq yozganman. Va uni qayerda masalan ijtimoiy tarmoqlarda joyladingizmi? Yo'q, hali bu meni shaxsiy qo'shig'im deb. Hali hech qatga hozir bizga ham aytib bera olmaysiz. Yo'q. Xo'p, bu sizning shaxsiy nima deydi-ariki, sir deydi-yu, shaxsiy siringiz bo'lib qoladi. Va ko'pchilik o'zi ham bastalaydi-da, o'z ichki tuyg'ularini qo'yilmoq. Endi uni qayergadir qo'ymoqchimisiz, joylashtirmoqchimisiz, yo o'zingiz bilan qoldirmoqchimisiz sir sifatida? Yo'q, joylashtirmoqchiman. Joylashtirmoqchiman. Yaqin insonlarimga ko'rsatganman, ular ham xaridga qo'lishgan. Vaqt kelib joylashtiraman. Tayyor bo'lsam bu narsaga joylashtiraman. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, yaqin kunlarda Surayxon qizimiz o'zlarini nima deydi, qalbdan chiqqan so'zlarda bu o'sha qalb kechinmalarini, ichki tuyg'ularini, o'z minnatdorchiliklarini ajoyib bir qog'ozga tushirib, uni keyin bastalab, uni keyin ijro etganlar va uni biz yaqin kunlarda xudo xohlasa ijtimoiy tarmoqlarda ko'ramiz va men o'shani ko'rganimda voy, bu qiz meni ko'rsatuvimda ishtirok etgandi, zo'r chiqibdi deb albatta klass bosib qo'yaman. Xudo xohlasa. Va ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Yaxshi, yoqimli, qiziq. Haligi qo'rqitadigan hech narsa yo'q, savollar qiyin emas. O'ylab turib javob bersa bo'ladi. Yana nimalarni qo'shish kerak deb o'ylaysiz? Yana faqat tarix emas, yana boshqa savollarni qo'shinglar. Endi bu O'zbekiston tarixi telekanali bo'lgani uchun biz imkon qadar tarixni aholi orasiga, yo'lovchilar umuman tomoshabinlarimiz orasiga targ'ib qilishni o'z maqsadimiz deb bilamiz. Va mana shu taksiyimizga chiqib, o'zingiz uchun kichkina bo'lsa-da bir ma'lumotni olib ketsangiz, bu bizning katta yutuqlarimizdan biri, chunki ma'lumot tarqatishda bu yerda yutish yoki yutqizish emas, sovg'ani qo'lga kiritish yoki uni qo'lga kiritmaslik ham emas. Bu yerda ishtirok va o'zingiz uchun nimadir kichkinagina ma'lumot olib ketish va biz o'ylaymizki, mana shu niyatlarimiz ortidan harakat qilib, nima deydi, reja maqsadlarimizga erishyapmiz deb o'ylaymiz. Va mana shu o'rinda biz poytaxtimizning eng avtomobil odamlari, ish joylari, gavjum joylaridan biri bo'lmish Oybek metrosiga keldik. Hozir men qulay joyda to'xtataman mashinani. Surayyo, ishtirokingiz uchun tashakkur. Sizga ham rahmat. Siz men tomonimdan berilgan 3 savoldan 2-tasiga to'g'ri javob berdingiz, 1-tasiga to'g'ri javob bera olmadingiz. Birinchi savolimizga. Agar o'shanga ham to'g'ri javob berganingizda bugun g'olibimiz bo'lardingiz. Lekin menimcha gap bu g'oliblikda emas, gap ishtirokda. Ishtirokingiz uchun men har doim tashakkur deyman. Yo'q demaganingiz uchun, shunday holatlar ham bo'ladi.
uyalaman kerak emas, yo'q, deydigan holatlar ham bo'ladi-da. O'qishlaringizda omadlar tilab qolaman va kelgusida sizni ajoyib o'z kasbining egasi sifatida kashf etamiz degan umiddaman. Ko'rishguncha, Surayyo, yaxshi yetmolik. Omad sizga. Omad. Xayrli salom. Sog' bo'ling. Rahmat. Azizlar, ilk ishtirokchimiz o'z manzillarida qoldilar. Suhbatimiz chiroyli bo'ldi. Lekin shu ilk savolimga menimcha hayajon bo'ldi. Ular chalg'ib qoldilar. Keyin boshqa savollarimizdan tushunib qoldilar va mana hozir biz o'z yo'limizda yana davom etyapmiz. Hozir ko'ramiz. Yana kim bizda ishtirokchi bo'ladi? Mana qo'zg'alayotgandik bir qizimiz. Assalomu alaykum. Qayergacha? Alisher Navoiy milliy teatrgacha. Teatrgacha. Qancha berasiz? U teatrga tushyapsizlarmi yoki kino ko'rish kinoteatrgami? Kinoteatr. A, eski panorama Alisher Navoiy san'at saroyiga. Bo'ladi, qancha berasiz? Qancha bo'ladi? 10,000 bera qoling. Manzilimiz. O'tiring, orqaga o'tirib olasiz. Biz hozir xalqimiz orasida panorama nomi bilan mashhur Alisher Navoiy san'at saroyi tomon yo'l tutamiz. O'tiring. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kutganmidingiz yo'qmi? Yo'q, kutmagandik. Xo'p. Tanishib olamiz. Ism-sharifingiz? Rasulova Muslima. Muslima, qayerda o'qiysiz? Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutida 1-kurs talabasiman. O, demak, yaqinda o'qishga qabul qilingansiz. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Dizayn. Dizaynerlik bo'yicha. O, o'zingiz qiziqasiz? Ha, qiziqaman. O, tabriklayman. O'qishingiz muvaffaqiyatli tamomlang o'qishni va o'zingiz xohlagan sohada yaxshi mutaxassis bo'ling. Muslima, bu TV Taksi loyihasi, ushbu loyihamizning o'ziga xos shartlari bor. Ya'ni men sizga Alisher Navoiy san'at saroyi tomon boryapmiz. Yo'l akay, sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman. Ushbu fanlardan baholaringiz necha bo'lgan maktab davrida? Maktabda ham, litseyda ham 5 o'qiganman. Demak, hozir buni sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Xo'p desangiz, ilk savolni beraman. Toshkentdagi qaysi arxeologik yodgorlik mahalliy xalq orasida Afrosiyob tepaligi nomi bilan mashhur bo'lgan? A variantimiz Ming O'rik yodgorligi, B variantimiz Yunusobod oq tepasi, C variantimiz Choshtepa tepaligi. Mana shu 3 joydan birontasida bo'lganmisiz? Yo'q, hech qaysi bo'lmaganman. Qadimiy mana joylarimiz ko'p masalan. Qayerdansiz o'zingiz? Uchtepadanmi? Ko'kchoq tepadan. Ha, Ko'kchoq tepa o'zingiz mana Toshkentda. Ko'kchoq tepada ham mana Oqtepa yodgorligi bor. Hozir tushgan Nurafshon yo'lida. Agar Oqtepa aylanasi bo'ylab borganingizda chap tomonda. Agar shahardan mana kelganingizda o'ng tomonda joylashgan. Ko'rgansiz, menimcha e'tibor bermagansiz. Xo'p. Boshqa joylarga bormagansiz. Maktab paytida mana ekskursiyalar bo'ladi-ku, bormagansiz. Borganman, lekin o'tkamasdi. O'tkamas. Xo'p, taxmin qilamiz bo'lmasa. Xalq orasida Afrosiyob tepaligi nomi bilan qaysi arxeologik yodgorligi mashhur bo'lgan? Choshtepa bo'lsa kerak. Ilk savolga men sizga yordam beraman. Bu variantingiz haqiqatga yaqin emas. Choshtepa misol uchun Choshtepa nomi bilan mashhur Choshtepa va u yerda mana mahalla bor. 2200 yillik tarix ham aynan Choshtepa arxeologik yodgorligini o'sha o'rganilganda Toshkent shahri 2000 yoshda emas, balki 2200 yoshda deb mana aniqlangan. Bu Choshtepa yodgorligi emas. Ana yordam beraman. Hozir bizda Ming O'rik va Yunusobod oq tepasi qolyapti. Toshkentda oq tepalar ko'p. Ko'kchi oq tepasi, Yunusobod oq tepasi, Chilonzor oq tepasi, oq tepalar ko'pda Toshkentda. Sizningcha Ming O'rik bo'lsa kerak. Bu taxmin. Qiynaldingiz, qiynaldingiz, oxiri to'g'ri javob berdingiz. To'g'ri. Bu
Ming O'rik yodgorligi, aynan Ming O'rik yodgorligi xalq orasida Afrosiyob tepaligi nomi bilan ham mashhur bo'lgan. Tabriklayman. Ikkinchi savolim. Ikkinchi savolim, Sulaymonxon. Rimliklar qaysi davlatni Kaledoniya deb atashgan? A variantimiz Shotlandiyani, B variantimiz Amerikani, C variantimiz Shvetsiyani. Kaledoniya. Bitta variantni tanlasangiz, men balki yordam berarman, balki chalg'itarman. Siz necha Shotlandiyam bo'lsa kerak? Bu menimcha degan so'zni olib tashlang. Bu haqiqatdan ham Shotlandiya. Aynan. Hurmatli tomoshabinlar, Rimliklar Shotlandiyani Kaledoniya deb atashgan. Uchinchi hal qiluvchi savolimiz, agar eslatib o'taman, siz uchinchi savolimga ham to'g'ri javob bersangiz, bugun ilk g'olibimiz bo'lasiz. ...1926 yılda birinchi o'zbek professori bo'lgan yurtdoshimiz. A variantimiz Abdulla Avloniy, B variantimiz Abdurauf Fitrat, C variantimiz Cho'lpon. Birinchi kim bo'lgan dedingiz? 1926 yılda birinchi o'zbek professori bo'lgan yurtdoshimiz. Avloniy, Fitrat yoki Cho'lpon? Cho'lpon. Cho'lpon. O'yladingiz uzoq. Bu uchala variant ham jadid. Jadidchilar va uchalasi ham bir-biriga yaqin yillarda yashab ijod etishgan. Uchalasi ham erk uchun, vatan uchun kurashgan va uchala variantdagi yurtdoshlarimiz ham taqdiri deyarli bir-biriga o'xshash bo'lgan. Bir chalg'ituvchi savol, mana sizga uzoqdan yordam beryapman. Endi bu variant ichida masalan xalqni ilm-fanga, ilmga, xalqni faqatgina ilm qutqara olishi mumkin deb mana uchalasi ham baribir uchta variantdagi yurtdoshlarimiz ham harakat qilishgan, lekin ko'proq, mana ko'proq. Qaysi namoyonda cho'lpon, baribir cho'lponda qoldingiz. O'zgartirmadingiz. Yo'q. Harakat qilyapman sizga yordam berishga, lekin balki chalg'ityaptilar meni deb o'zgartirmayapsiz variantingizni. Yo'q, cho'lpon deb o'ylamanda. Chunki o'shani kecha va kunduzini yozganida ham xalqni uyg'otishga asoslanganda. Cho'lpon. Bu Avloniy yoki Fitrat bo'lishi mumkin emas. Cho'lpon. Xo'p. Muslima qizimiz 2007-yilda tug'ilganlar. Hozirda mana 3 tepada yashaydilar va Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutida mana 1-chi kursda grant asosida qabul qilinganlar. Biz 1-chi, 2-chi savolga chiroyli javoblar berdingiz, biroq 3-chi savolimga bir oz chalg'idingiz. Bu 1926-yilda 1-chi o'zbek professori Abduraif Fitrat bo'lgan edi. O'zingiz uchun yangilik bo'ldi, Muslima qizimiz. Mana biz salkam 2 daqiqadan beri Alisher Navoiy nomidagi kinochilar uyida turibmiz. Xalq orasida o'sha panorama nomi bilan bog'liq. Mana siz aytgan manzildamiz. Va ishtirokingiz uchun tashakkur. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Ko'rsatuvingiz juda ham bir qiziqovchan, qiziqarli va zo'r ekan. Menga juda ham yoqdi. Hech qanaqa savol oldindan aytib qo'yilgani ham yo'q. Hozir o'zida berildi. Va men juda ham xursandman ishtirok etganimdan. Rahmat sizga ham. Kelgusida hali 2-chi, 3-chi, 4-chi kurslaringiz bor. Yo'l-yo'lakka yana bir ko'rishamiz. Menimcha bugun kino tomosha qilishga kelyapsiz. O'rtog'ingiz bormi yo o'zingizmi? O'rtog'ingiz ham borlar. Menimcha shu yerda ko'rishasizlar. Albatta maroqli hordiq tilayman. Ba'bir o'qishdan keyin albatta hordiq ham olib turish kerak. Sizga omad tilayman. Ishtirokingiz uchun rahmat, Muslimaxon. Ko'rishguncha. Rahmat asalim. Ishtirokingiz uchun. Ko'rishguncha. Rahmat.
Azizler, hava tafti bir oz buzulup durupti. Menimcha bugün yomg'ir yog'adi. Biz yomg'irlarni sevamiz. Ayniqsa hava o'zgacha bir ishtiyoqni beryapti. Mana shunday kayfiyatda ko'pchilik bor. Menga yomg'ir yoqadi yo bir xillar yo'q, menga yomg'ir yoqmaydi deydi-yu, lekin bitta narsa baribir yomg'ir tabiat uchun juda ham zarur va mana bu yerda bir bola turibdilar. Assalomu alaykum. Qayergacha? Qayergacha? 110-maktab. Ko'rsatib ketasiz-a yo'l-yo'l aka. O'tiring orqaga. 110-maktabga boramiz hozir. Hozir Aybek metroga boramiz. Aha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kamidingiz yo'qmi? Yo'q. Lekin hozir mana gapirishingiz juda ham boshqacha, ya'ni aksent bilan gapiryapsiz. Qayerliksiz? Mening vatanim Eron va oyim O'zbekistondan. Demak, Eronda tug'ilgansiz? Ha, Eronda tug'ilgansiz, oyingiz O'zbekistondan. Hozir bu yerda Toshkentda yashaysizmi? Yashamayman. Yashayapsiz. Ham o'qiyapsiz. Yashamayman, o'qiyapman. Aha, ismingiz kim? Muhammad Umar. Muhammad Umar. Ha. Qayerda o'qiysiz, Muhammad Umar? Singapur maktabi. Maktab, ya'ni Singapur maktabida. Nechinchi sinfda? 8-chi. 8-chi sinfda. Muhammad Umar. Otangiz eronlik. Eronni qayerlarida bo'lgansiz? Keling, haqida suhbatlashsak. Eron haqida suhbatlashsak. Eron haqida men bu Men Eronda. Bemalol suyanib o'tirib olavering. Aha. Men bu yerda yashamaganman. Men tug'ildim va O'zbekistondan bu yerga ketgan. Uyda qaysi tilda gaplashasizlar? Rus tilida. Rus tilida. Va o'zbek. Va o'zbek tilida. Lekin o'zbek tilida biroz qiynalar ekansiz. Mayli, chiqsi yo'q, lekin tushunasiz. Ha, tushunaman. Yaxshi gapirasiz. Bemalol, demak, siz bilan gaplashib ketamiz. Muhammad Umar, maktabda rus tilida o'qiysiz menimcha. Tarix Rus tilida. Rus tilida. Tarix fani qanday o'qitilyapti? Ancha yaxshi rus tilida o'qiyapti. Yaxshi, O'zbekiston tarixiga ham qiziqish bo'lyaptimi? Ha. Nimalarni o'rgandingiz O'zbekiston tarixida? O'zbekiston bu yangi va eski davlat. O'zbekiston yaratgan O'zbek xandan, O'zbek xan O'zbek. Bemalol, balki ruscha gapirib bering, keling. Ha, rus tilida mumkinmi? Сам Узбекистан появился как территория узбеков после появления узбек-хана. Узбек-хан захватил большую территорию и назвал это как территория узбеков. Ага. После этого территория узбеков там развилась и появились также казахи, но это же другая часть. И вот территория Мавераннахра осталась как территория узбеков и казахов. Ага. Шунарли, демак, хозырча бу 8-нчи сыныфта отырыпты. Ха. 8-нчи сыныфта. Tushunarli va qiziqishingiz qanday bo'lyapti? Masalan, o'zbeklarning buyuk bobokalonlaridan kimlarni o'qiyapsiz, o'rganyapsiz, Muhammad Umar? Al-Biruniy, Nahr. Biruniy, aha. Xorazmiy, Ibn Sino, Alisher Navoiy. Yo, hozir bitta Al-Biruniyni o'qiyapmiz. Biruniyni. Al-Biruniy bilasiz, tarixda juda ham katta o'zgarishlar qoldirgan. Nimalar o'rgandingiz Al-Biruniy haqida? Al-Biruniy считается как великим астрологом и учёным, сделал очень большое открытие. В честь него даже назвали кратер на Луне. Va ko'plab kitoblar yozib qoldirgan. Aynan Al-Biruniyning aynan matematikaga, astronomiyaga qo'shgan hissasi hozirgacha Soyish pomagayet при учёбе. İnsoniyatni mana bilim olishida, ilm yo'lidagi harakatlarida juda ham katta qo'llanma bo'lib xizmat qilyapti. Men sizga savollarni o'zbekcha bersam, qarshimasmisiz? Ha, yo'q. Variantlari bo'lardi, yordam beraman, Muhammad Umar. Oilada nechtasizlar? Siz nechinchi farzandsiz? 3 farzand va oyim. 3 farzand va oyim. Adiz Erondalar. Ha. Aha. Siz kattasimisiz farzandlardan? Kattasi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kelajakda pilot yoki следователь. Uchuvchi yoki yurist. Shunday albatta o'z tanlagan yo'lingizda har doim muvaffaqiyatlarga erishing. Albatta tanlagan kasbingizni yetuk mutaxassisi bo'lishingizga tilakdoshman. Muhammad Umar. Birinchi savolim.
Buxoroda bo'lganmisiz? Buxoroda yo'q, bo'lmaganman. Qiziqqanmisiz Buxoro haqida? Ha. Xo'p, birinchi savolim. Ushbu masjid Buxoro vaziri tomonidan 16-asrning 2-yarmida Ka'baning o'lchamida qurilgan. Bu qaysi masjid? A variantimiz Masjidi Kalon, B variantimiz Masjidi Baland, C variantimiz Mog'aki Attori masjidi. C variant. Demak, Mog'aki Attori masjidi. Ha. Keling, men sizga yordam beraman, Muhammad Umar. Endi hali o'quvchisiz, ancha yoshsiz, shuning uchun yordam beryapman. Bu javobingiz juda ham to'g'ri javobga yaqin kelmayapti. Bizda hozir Masjidi Kalon va Masjidi Baland qolyapti variantlari. Demak, Masjidi Kalon. Yo'q. Hozir biz tavordan to'g'riga ketamizmi, chapga ketamizmi? Chapga. Chapga ketamiz. Birinchi savolga adashdingiz, bu Masjidi Baland edi. Hech qisi yo'q. Ikkinchi savolim. Ikkinchi savolim. Hozir fanlardan qaysi birini yaxshi o'zlashtiryapsiz? Yaxshi. Etika va literatura. Adabiyot va etika. Adabiyotdan nimalarni o'rganyapsiz? Biz qaraganimizda bu маленькие стихи. Ага. Va filosofiya разных авторов. О. Va sizga bu qiziqarli bo'lyapti. Yo'l-yo'lakka ko'rsatib ketasiz menga, xo'p? İkinci savolim. Turkmaniston Respublikasining poytaxti. Bilasizmi? A variantimiz. Serxetobad, B variantimiz Ashxobod, C variantimiz Marv. Ashxobod. Ha, to'g'ri. Uchinchi savolim. Uchinchi va oxirgi savolim. Turon xalqlarining Ahamoniylar bosqiniga qarshi kurashga rahbarlik qilgan jasur sarkarda kim? A variantimiz Jaloliddin Manguberdi, B variantimiz Tomaris, C variantimiz Pitani. Jaloliddin Manguberdi. Ahamoniylarga qarshi. A Jaloliddin Manguberdi Ahamoniylarga qarshi kurashmagan. Yordam berdim. C variant. C variant. Demak, Pitani. Tomaris emas lekin. Yo'q, Tomaris ayol kishi, Temirlan Amur Temur. Ha, buni tam o'zbek qodrug'im nazarat. Aha. Va bu demcha bekir. Xo'p. C variant. Demak, Spitamenni tanladingiz. Tomaris emas. Xo'p, Tomaris. Spitamen bo'lishi mumkin-ku. Bevalol siyanib o'tirib oling, xodimim. Tomaris, xo'p, Tomaris. Spitamen men sizni chalg'itgan bo'lishi mumkin-ku. Ha. C variant. Demak, Spitamen. Tomaris bo'lishi ham mumkin edi, lekin. Siz demaysiz. Ne. Chalg'itayapman. C variant. Xo'p, Spitamen. Muhammad Umar. Demak, siz Eron O'zbekiston xalqlari orasidagi qarindoshchilik urug'lari muhabbatidan paydo bo'lgan. Mana shu yerdan-a. Uchinchi savolim. Ana Turon xalqlarining Ahamoniylar bosqiniga qarshi kurashda sarkarda bo'lgan bu Spitamen emas, balki Tomaris edi. Muhammad Umar. Men yordam berdim sizga. Mana 110-chi maktab shumi? Ana biz hozir 113 maktab yonidamiz. Men bu yerdan ko'p o'tganman, lekin aynan shu maktab 113 maktab ekanligini bilmagan ekanman. Buni qarang. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Albatta, endi hozir qulay joyda to'xtatib ketaman, xo'p? Albatta, kelajakda yaxshi o'qib, o'zingiz orzu qilgan sohani yetuk mutaxassisi bo'ling, Muhammad Umar. Ishtirokingiz uchun tashakkur sizga. Ko'rishamiz, xudo xohlasa. Omad sizga. Ko'rishguncha, xayr.
Azizlar, shu bilan ko'rsatuvimizning bugungi soniga ham yakun yasaymiz. Chunki vaqt juda ham tez o'tib ketyapti va ko'z ochib yumguncha bir hafta o'tib, biz yana ko'rsatuvni suratga olish uchun yo'lga tushamiz va uni efirga taqdim etamiz. Mana shu fursatdan foydalanib, donolarning ajoyib bir naqlini e'tiboringizga havola etmoqchiman. Agar kelajakda katta-katta yutuqlarga erishmoqchi bo'lsang, bugungi kun uchun ilm ziyo tarqat deb aytishgan azizlar, ilm yo'lida ziyo tarqatishda har doim yetakchilardan bo'ling deb sizlar bilan yana bir haftadan so'ng ko'rishguncha xayr deb qolaman. Ko'rishguncha.